Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, boshlangan kuningiz xayrli va barakali bo'lsin. Bugun erta tongdan sizlar uchun ajoyib video ulashgim keldi. Hayotda maqsadni qanday qo'yish haqida. Hayotda har birimizning oldimizga qo'ygan o'z maqsadlarimiz bor. Bu maqsad yo'lida har birimiz har xil harakat qilamiz. Hoz aynan o'sha haqida hayotimda o'z bo'lgan tajribalarim haqida sizlar bilan ulashmoqchiman. Va hozir kelgan joyim haqida ham ozroq ma'lumot berib o'tmoqchiman. Hozirgi joyim taxminan tog'ning ustiga chiqamiz. Taxminan 500 yo 1 km balandlikda joylashgan. Bu ham xuddi bir kichik maqsad singari. Kichik zinalar orqali chiqib boriladi. Hayotda ham xuddi shunaqa. Katta maqsadlar qo'yganingizdan keyin albatta kichik zinalar, ya'ni kichik maqsadlarni yengib, katta maqsadlarga erishish mumkin. Va haqiqiy bu katta maqsadimiz o'sha kichik maqsadlarimizni yengib o'tishga arziydigan natija beradi. Mening ham hayotimda xuddi shunaqa vaziyatlardan biri bo'lgan. Taxminan 20 yoshligimda deyarli hech qanaqa maqsadsiz kunlarim o'tishni boshlagan. Lekin Koreyaga kelish orzusi paydo bo'lgandan keyin hammasi tezlashib ketgan. O'shanda Koreys tili imtihonida borib o'tganimdan keyin Koreyaga kelish uchun qiyinchiliklar tug'ilmasligi uchun Koreys tilini o'rganishni boshlaganman. O'sha vaqt ham qish kunlari bo'lgani uchun kun sovuq bo'lardi. Bizning yashaydigan joyimizdan Qarshi shahriga avtobusda borardim, chunki pulim kamroq edi. Yig'gan pulim taxminan 3 oylik o'qishga yetgan. Lekin o'sha 3 oy o'qilganim hozir 4 yil davomida asqotmoqda. Chunki shunaqa zavq bilan o'qiganman. Haqiqiy maqsad bo'lgan Koreyaga kelishdan kelganimdan keyin qiynalmaslik uchun. Bu ham xuddi shunaqa hozirgi kelgan joyimiz ham balandlikda hozirgi qo'yilgan maqsadimiz arziydi. O'sha mana shunaqa balandlikka chiqishga. Juda ham baland joy. Hozir ish joyimdan bu yerga kelguncha ham taxminan 1 soatga yaqin vaqt o'tdi. Erta tongdan Koreyada ajoyib. Ob-havo juda ham ajoyib. Lekin bu zonalarimiz ham juda balandlikda joylashgan. Hayotda kichik maqsadlarni ham xuddi shunaqa zinalar singari bosib o'tib, sekin ulkan maqsadlar sari intilamiz. Koreys tilini o'qishimga kelsam, hozir yo'lda kelganimcha esimga tushdi. Yaxshi o'qishim uchun deyarli hamma narsani sinab ko'rganman hayotimda. O'rganishim uchun, chunki yoshim katta bo'lgani uchun xayolimda shunaqa fikr bo'lgan. Yosh kattalar o'qisa hech tez o'zlashtira olmaydi degan fikr bo'lgan. Va har bir lug'atni o'zbekcha tarzida yozib chiqqanman yoki diktofonga zapis qilib, doimiy xuddi qo'shiq sifatida eshitib yurganman. Taxminan bir hafta eshitganimdan keyin avtomatik tarzda o'sha lug'atlarni bemalol qaytara olardim va esimga tushardi. Hozirda Koreyaga kelish niyatida bo'lgan yurtdoshlarimiz bo'lsa ham aynan o'shani tavsiya qilaman. Eng oson yo'li biron bir chet tilini o'rganayotgan bo'lsangiz, har bir so'zning o'qilishi va o'zbekcha tarjimasini diktofonga yozib olib, o'shanda doimiy ravishda eshitib yurish. Eng oson yo'li o'sha. Menda ham xuddi shunaqa bo'lgan. Taxminan ertalab tongi sahar 3:00larda akamni o'rniga mahallamiz joylashgan maktabda ko'mir yoqqani borardim. O'shanda tongi sahar 3:00lardan o'sha quloqimga quloqchinlarni, naushniklarni taqib olib, doimiy ravishda qaytarib borardim. 3 oy o'qigan bo'lsam, hozirgi kungacha Koreyada deyarli ko'p joylarda qiynalmadim, chunki o'sha o'qiganim foydasi juda ham yaxshi bo'lgan.
mana balandlikka ham chiqdik. Bu ham xuddi maqsadga erishish kabi juda ham zavqli. Soat taxminan tong sahar 7lar bo'ldi. Lekin ob-havo juda ham ajoyib. Maqsadimiz ham shunaqa ulkan bo'lsin. Ya'ni maqsadga erishganimiz zavqlanishga arziydigan darajada. Sizlarga yana ayni mana shu joyning eng baland qismini ko'rsataman. Juda ham ajoyib manzara. Bilasizmi, mana shu yerga taxminan 10 martadan ko'p bo'ldi kelganimga. Ya'ni doimiy ravishda tushib chiqib yurganimga. O'shaning uchun hozir chiqishim unchalik qiyin bo'lmadi. Demak, maqsadlar ham xuddi shunaqa. Biron bir maqsadga erishganingizda keyingi maqsadga erishasiz. Qiyin bo'lmaydi. Ya'ni aynasiz o'sha yo'llardan yurgan bo'lsangiz, keyingi gal maqsad qo'yganingizda osonlikcha chiqa olasiz. Qish fasli bo'lgani uchun ob-havo sal sovuqroq, lekin kelgan joyimiz chiqishga, ya'ni arziydi tomosha qilishga. Chunki manzarasi juda ham chiroyli. Mana chiqib ham oldik. Juda ham ajoyib joy. Shaxsan meni o'zimga bu joy juda yoqadi. Chunki mana shu yerdan turib Koreyaning deyarli ko'p joylarini tomosha qilish imkoniyati bor. Endi aynan o'zim aniq bu joy haqida ko'p ma'lumotga ega emasman, lekin koreyslarning aytishi bo'yicha bu yerdan bu Gyeonggi-do provinsiyasiga qarasa Incheon shaharlarini ham bemalol ko'rish mumkin. Ya'ni mana shu binokul orqali bemalol ko'rishingiz mumkin. Juda ham ajoyib manzara. Oldingizga katta maqsadlar qo'yishda charchamang. Albatta, maqsad qo'yganingizdan keyin maqsad sari intiling. Albatta o'ylayman, o'sha maqsadingizga erishasiz. Harakat qilsangiz, juda ham oson bo'ladi. Sizlar uchun yana ajoyib videolar taqlashga harakat qilaman. Xayr, salomat.